Hurmatli talabalar, meda va 12 barmoq ichak yara kasalligi to'g'risida gaplashamiz. Qaytalanib turuvchi va jadallashishga moyil kasallik bo'lib, meda va 12 barmoqli ichakda yara illati sodir bo'lishi bilan ifodalanadi. Tarqalishiga ko'ra, balog'atga yetgan aholining 5% yara kasalligiga chalingan, ko'pincha 25-30 yoshlardagi erkaklarda uchraydi. Duodenum yarası, yani 12 barmoq ichak yarası, oshqozonga nisbatan 3 marta ko'p. Yara kasalligi ko'payishini urbanizatsiya, tartibsiz ovqatlanish, tashqi muhitning ifloslanishi va to'qima gipoksiyasining rivojlanishi bilan bog'lashadi. Etiologiyasiga ko'ra, alimentar omil, bu ya'ni odatda ovqatlanishning taomlar ovqatlanish ritmining o'zgarishi, o'tkir ta'sirlovchi taomlarning iste'mol qilinishi, zararli odatlar, dorilar va davomli yoki tez-tez qaytalanib turuvchi asabiy ruhiy taraflanish olib kelishi mumkin. Ya'ni bundan tashqari buyrak usti bezi, gipofiz, jinsiy bezlar gormonlarining boshqaruv mexanizmlarining buzilishi, irsiy omillar, yaqin qarindoshlarda xastalikka chalinishi xavf-xatari 10 martadan ortiq. Shuning uchun ota-onasida shu kasallik kuzatilsa, qarindoshlarida kuzatilsa, albatta yara kuzatilishi mumkin. Hamda shunaqa taxmin bor, shu 2 A guruhidagi qonli odamlarda yara kasalligiga duchor bo'lish ehtimoli 40%dan yuqori. Eng asosiy sababchisi infeksiya, ya'ni Helicobacter pylori. Hozirgi davrda oshqozon yarasiga ko'pincha shu kasallik olib keladi. Oshqozonning ko'rinishi va bu qaysi lokalizatsiyada yaraning joylashishiga ko'ra bilishimiz kerak, qaysi joyda, qaysi sohada joylashishi mumkin. Helicobacter pylori'nin ko'rinishi bu mikroskopda, elektron mikroskopda. Patogeneziga ko'ra yara kasalligi rivojlanishining mexanizmi asosida tajovuzkor va himoyachi omillar o'rtasidagi muvozanatning buzilishi yotadi. Tajovuzkor bu rus tilida agressiya deymiz, himoyachi esa zashit. To'g'ris, agressiya bilan zashitaning orasida muvozanat buziladi. Xlorid kislotasining sekretsiyasini boshqaruvini sizlar normada bilishingiz kerak, chunki xlorid kislotasi sekretsiyasi oshishi natijasida ko'pincha yara kelishi mumkin. Mana shu tajovuzkor omillarga nima kiryapti? Meda shirasining xlorid kislotasi va pepsin, 12 barmoq ichakdan o'tning oshqozonga refluksi, meda va 12 barmoq ichak dismotorikasi, Helicobacter pylori, histamin va serotonin kislotali peptik omil faolligining oshirishi. Himoya omillariga esa tarkibida neytral mukopolisaxaridlar bo'lgan oshqozon 12 barmoq ichak shillig'i, sialo va sulfamutsinlar normal mahalliy qon aylanishi. Demak, mana shu omillar bilan boyagi agressiya omillarining orasida muvozanat buzilsa, o'shandagina rivojlanadi. Agar himoya omillar o'z holatida ishlasa, yara kelib chiqmasligi mumkin. Chunki mana shu shilliq oshqozonni himoya qiladi. Tasnifiga ko'ra, etiologiyasiga qarab bo'linadi, joylashishiga, ya'ni lokalizatsiyasiga qarab. Demak, etiologiyasiga ko'ra Helicobacter keltirib chiqargan yoki Helicobacter siz kelib chiqqan bo'ladi. Joylashishiga ko'ra, oshqozon yarasida kardial, kichik egrilik, pylorik bo'lim va antral bo'limda joylashgan bo'lishi mumkin. 12 barmoq ichakdagi yara esa lukovitsada, ya'ni piyoschada yoki piyoschadan tashqari postbulbar bo'lishi mumkin. Hamda ikkala yarani ham birga uchrashi kuzatilishi mumkin. Yaraning turiga qarab bitta yara yoki ko'p yaralar, diametriga ko'ra kichik, o'rta, katta diametrli hamda gigantski bo'lishi mumkin. Klinik ketishiga qarab tipik va atipik kuzatilishi mumkin. Hamda medaning sekretsiyasiga ko'ra giperatsit, gipoatsit va normoatsit kuzatilishi mumkin. Ketishiga ko'ra birinchi marta aniqlangan yoki qaytalangan kuzatilishi mumkin. Hamda sezonli, har yil zo'rayishi yoki tez-tez zo'rayishi kuzatilishi mumkin. Kasallikning bosqichiga qarab zo'rayishi, ya'ni obostreniye, remissiya klinik anatomik bo'lishi mumkin va funksional. Asoratlari, 5 asoratlari bo'ladi: qon ketish, penetratsiya, teshilish, stenozlanish, malignizatsiya.
Klinik ko'rinishida oshqozon yoki barmoq ichak kasalligi ba'zan hech qanaqa simptomsiz kuzatilishi mumkin, ba'zan kuchli og'riqlar berishi mumkin. Hamda gung yarasi deganda, ya'ni yara bilinmasa ham, lekin axlat orqali yashirin qon ketishi mumkin. Uni aniqlab, analiz topshirganda aniqlab bo'ladi. Bemor og'riqqa shikoyat qiladi. Qusishga shikoyat qiladi. Dispepsik holat, ya'ni jig'ildon qaynashi, nordon kekirish, ko'ngillanishi kuzatilishi mumkin. Laborator tekshirishlarda biz albatta oshqozon shirasini tekshirishimiz kerak. Yashirin qonga analiz berish kerak bemor va sidik analizini qilishimiz kerak. Rentgen tekshirishda tokcha simptomi oshqozonda mavjud. Oshqozon yarasida tokcha simptomi ko'rinadi. EGDS qilganda, ezofagi gastrodolenskopiya qilganda yarani yaqqol ko'rishimiz mumkin. Yarabni davolashda eng asosiy vazifamiz bu bemorga diyetani tushuntirib berish, ya'ni parhez. Parhez qilmasa shunchalik dori ishlatishning foydasi kam bo'ladi. Shuning uchun albatta biz parhezga katta e'tibor berishimiz kerak. Yotoq rejimi va dori-darmonlar. H2 reseptorlar antagonistlari, proton pompa blokatorlari, antatsidlar beremiz. Antatsidlar shu oshqozon shirasidan himoya qiladi. Reparantlar. Ko'pincha salkoseril ishlatamiz, yaxshi yordam beradi. Ya'ni o'sha yaralangan sohaning regeneratsiyasi kuchli bo'lib, yarani tez chandiqqa aylanishiga yordam beradi. Shilliq pardani himoya qiluvchilar. Hamda albatta antibakterial dori vositasini ishlatamiz, chunki bizda Helicobacter pylori'ni yo'qotishimiz shart. Profilaktikasida birinchi navbatda nerv sistemasini tinchlantirish kerak, zararli odatlarni yo'qotish kerak va gigiyenani saqlash. E'tiboringiz uchun rahmat.